107-nji hikoya Shayton baribir shaytondir. Nuh to'foni boshlandi. Nuh alayhissalom kemasiga oladiganlarni oldi, shu orada shayton ham kelib Nuh alayhissalomning kemasiga chiqmoqchi bo'ldi. Nuh alayhissalom unga "Sen kimsan? Men seni tanimayapman" dedi. "Men shaytonman" dedi Iblis. Nuh alayhissalom "Sen mendan nima xohlaysan?" dedi. "Meni avf etishni janobi haqdan iltijo qiling" dedi shayton. Shu payt janobi haq Nuh alayhissalomga vahiy yubordi. "Yo Nuh, unga ayt, agar borib odamning qabrini ziyorat etib sajda qilsa kechiraman" dedi. Nuh alayhissalom bu buyruqni shaytonga tushuntirganda e'tiroz qilib, "Odam tirikligida sajda qilmagan, odam o'likligida sajda qilamanmi?" dedi. Shayton shaytonligini qildi. Shayton odam bolasiga ochiqdan ochiq dushmandir, insonlarga dushmandir. Alloh barchamizni va jumladan Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ummatini ham jin shaytonidan hamda inson shaytonligining qabihliklaridan asrasin. Amin.